Dada sizga aytar gapim bor mening, yuragim so'zlashga shoshyapti mana. Bugun hammasini oshkor aytaman. Eng zo'r insonim siz o'zingiz dada. O'rganaman sizdan aql va odobni, dunyodan qimmatroq boylik bor menda. Allohga shukrlar sizdek otani menga ota qilib berganda dada. Siz zo'rsiz dunyoda, siz zo'rsiz dada. Eng zo'r ota bordir, eng zo'ri menda. Taqdirimga sizdek ota bitilgan, boringizga shukr deyman dada. O'zimni eng pahlavon qirolim dadam, yiqilsam suyagan panohim dadam. Meni yomon desa qancha odamlar, yaxshiligimga faqat guvohim dadam.